Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Selamu aleyküm azizler. Hayırlı tong. İlahım tongimiz barakatlik bulsun. Hem ahiret hem dünya işimizge faydalik küllerden biri buluşun. Allah nasip kısın. Dua umidi de, savab umidi de. Yaxşı niyette bu kılıngan ihsan, akikhan Allah kabul kısın ilahım. Bu akika Allah Ta'ala tomonidan berilgan farzand ne'mati uchun qilinadigan bir ibodat bu. Ya'ni siz men bir-birimizga yaxshilik qilsak rahmat deymiz u. Endi Allohga rahmat demaymiz, sabab rahmat o'zi Alloh. Endi biz Allohga shukr degan ma'noda puli bor, qarzi yo'q, muhtojligi yo'q dada bo'lsa, farzand bersa Alloh o'g'ilga ikkita, qiz bolaga bitta qo'ydi so'yib, xohlasa tarqatib, xohlasa yedirib, xohlasa nima qilsa qilib, xullas shuni qilishlikni jonliq so'yishlikni haqiqa deyiladi. Bu farzand ne'matini birorta ne'mat o'rnini bosa olmaydi, buni hammamiz bilamiz. Har qancha dunyoga ega bo'lmaylik, bolamiz bo'lmasa, insonning ko'ngli yarimta bo'ladi. Baribir ne'matlarning ichida bu bola o'rni baribir boshqa. Alloh Qur'onda bolani men beraman deydi. Men bermasam bolalik bo'lalmaysan deydi. Ya'ni bu oyatda ma'lum bo'ladiki, dunyodagi har qancha narsaga egador bo'laylik, agar Alloh bola bermasa, buni biz topa olmaymiz. Pul bilan ham, to'tta diplom bilan ham, tanishlar bilan ham, hech nima bilan xullas topalmaymiz. Dunyoda topalmayotganlar qancha. Puli ham siz bilan mandan ko'p, mansabi ham siz bilan mandan baland, tanishi ham, obro'si ham juda zo'r, lekin bolasi yo'q, topalmayapti. Sabab Alloh bermasa, beruvchi yo'q. Alloh xohlamagan ishni bandasiga bas, u ishni bitirishlik. Alloh xohlaydi, bir ish keyin bitadi. Xohlamasa u ish bitmaydi. Siz bilan men ham Alloh xohladi tug'ildik. Agar xohlamaganda tug'ilmasdik.